hayotda, uyda, ishxonada har xil ziddiyatli vaziyatlar, stresslar, problemalar bo'ladigan bo'lsa, Toshkentdan uncha uzoq bo'lmagan joyga kelib, suvi bo'yi, toza havo, archalarning oldida o'tirib, telefonlarni o'chirib qo'yib, fikrlarni joyiga qo'yib, miyani cho'tki qilib olib, keyin o'sha problemalarga yechim berilsa, nima deysizlar? Sizlarga ham mana shu joy lokatsiyasi qiziq bo'ladigan bo'lsa, shuna Telegram kanaliga o'tib, bemalol lokatsiyani olib kelsanglar bo'ladi. Toshkentdan uzoq emas, Qibrayda bir qadam joy, zato kelsanglar tabiatga gap yo'q. Suvi bo'yi, sokinlik, mazza qilib o'tirib ketadigan joy.